Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Private Money kanali. Bugungi videomizda biz sizlar bilan internetda o'zbekcha sayt orqali oson 57 dollar ishlash haqida gaplashib o'tamiz. Demak, videoni boshlashdan oldin YouTube kanalimizdagi oxirgi videomizda aytib o'tgan konkursimiz g'olibini aniqlab o'tamiz. Buning uchun videomiz ssilkasini kopirovat qilib, biz randomli programmamizga o'tamiz. Mana o'tganimizdan keyin bu yoqqa videomiz ssilkasini joylaymiz va Fetch tugmasini bosamiz. Endi bu yerdan Continue tugmasini bossak, bizga kommentariyalarimizni zagruzka qilib chiqarib beradi va hozirda biz aniqlaydigan g'olibimiz bizdan 50 rubl yutib oladi. Buning uchun Pick a Winner tugmasini ustiga bir marta bosamiz va ko'rib turganingizdek bizani bugungi konkursimiz g'olibi Money Earn degan obunachimiz bo'ldilar. Man 1 deb yozgan ekanlar, sizni yutganingiz bilan tabriklaymiz. Yutuq olish uchun bizga Telegram orqali aloqaga chiqsangiz, biz sizga yutuqni tashlab beramiz. Demak, ko'rib turganingizdek YouTube'da xuddi shunaqa mani videolarimni ko'rib sarmoyasiz konkurs ishtirok etib sizlar ham pul yutuqlarini yutmoqchi bo'lsanglar, xuddi shu ko'rib turgan videolarda ham konkurs bor. Konkursda qatnashish uchun sizlar YouTube kanalimizga obuna bo'lgan bo'lishingiz kerak va shu videoga like bosgan bo'lishingiz kerak va kommentariya yozishingiz kerak. Demak, hammaga omad, biz videoga qaytamiz. Sizlar tayyor bo'lsanglar, biz videoni boshlaymiz. Mana ko'rib turganingizdek, bizani bugungi video obzorimizda yana San Eco sayti, ya'ni bu sayt orqali biz sarmoya kiritib kunlik daromad olsak bo'ladi. Xuddi shu saytda video obzorini men o'tgan hafta chiqargandim, ya'ni bir hafta oldin o'tgan payshanba sizlarga video obzor qilib chiqarib, video davomida 50 dollar yechib ko'rsatgandim. Va ko'rib turganingizdek, sayt haligacha ishlab pullarni 100% to'lab kelyapti. Bugungi videoda sayt haqidagi bitta yaxshi xabar, bitta yomon xabarni sizlarga yetib o'taman. Demak, saytdan pul ishlashimiz uchun biz birinchi bo'lib registratsiyadan o'tishimiz kerak. Registratsiyadan o'tish uchun birinchi qatorga telefon raqam, ikkinchi va uchinchi qatorga parol yozib, 4-chi qatorga temasdan ro'yxatdan o'tish tugmasini bossak bo'ldi. Biz saytdan registratsiyadan o'tgan bo'lamiz. Men hozir o'zim profilimga kirib, sayt haqida kengroq tushuncha beraman. Demak, mana saytdan registratsiyadan o'tganimizdan keyin xuddi shunday qoyna ochiladi. Bu yerda sayt haqida ma'lumotlar o'qib olishingiz mumkin. Demak, ko'rib turganingizdek, sayt O'zbekistonda ancha rivojlangan, har xil O'zbekiston viloyatlariga borib, o'zini ofislarini ochyapti va naqa rasmlarga odamlarni olib kelyapti. Bu yerdan ham ko'rib borishingiz mumkin. Birinchi bo'lib sizlarga Telegram kanaliga obuna bo'lib qo'yishingizni tavsiya etib o'tgan bo'lardim. Telegram kanalda hamma yangiliklarni etib boradi. Buning uchun rasmiy veb-sayt mana mana shu odam o'zingizlar Telegram kanaliga obuna bo'lib qo'ysangiz bo'ladi. Demak, sayt interfeysini uncha tushuntirib o'tishim shart emas deb o'ylayman, chunki ko'p video obzor chiqardim bu sayt haqida. Demak, pastdagi bo'limlari bizga kerak emas, tepadagi 4 bo'lim orqali saytga do'stlarni chaqirish, shular haqida ma'lumot olsak bo'ladi. Mana onlayn xizmat oq qog'oz bo'limlari orqali biz sayt haqida yana kengroq ma'lumot olishimiz mumkin. Endi ikkinchi bo'limi hali ochilmagan, not yet open deb yozilgan, ko'rib turganingizdek, 3-chi dumalodagi sariq bo'lim orqali biz sotgan tariflarimizdan kunlik daromadlarni olib borishimiz mumkin. Demak, men bu saytdan 76 dollarlik tarif sotganman va bu orqali kuniga 2 dollardan ishlab borishim mumkin va ko'rishingiz mumkin, o'sha tarifdan o'pishim men 165 dollar ishlab chiqarib olganman. Pastroqqa tushib bizni ko'rishimiz mumkin. Mana mana 10 daqiqalik tariflar, buni ham sizlarga ko'rsatib o'tganman. Ya'ni 10 daqiqa ishlaydi, bizga 10 daqiqadan keyin 1 dollar foyda beradi. Buning uchun 10 dollar sarmoya kiritishimiz kerak. Faqat bu tarifni maksimum 3 ta sotib ola olamiz. Mana ko'rishingiz mumkin, men 3 marta sotib olganman va mana bu 76 dollarlik tarif kuniga 2 dollar menga daxod berib boradi. Daxodni olish qanaqa bo'ladi? Buning uchun foydani olish tugmasini ustiga bir marta bosamiz va bu yerdan qabul qilish tugmasini ustiga bir marta bossak, boya tepada ko'rib turganingizdek 165 edi, 167 bo'ldi. Ya'ni men bugungi foydamni oldim. Pastroqqa tushib ko'rishingiz mumkin. Endi ertaga soat 11:30 da kirib, yana xuddi shu tariqa foydam olsam bo'ladi. Endi keyingi bo'limi bu tariflar bo'limi. Bu bo'lim orqali biz o'zimizga ma'qul kelgan tariflarni sotib olsak bo'ladi. Mana menga boya aytib o'tgan tarifim, ya'ni 10 daqiqa ishlaydi, 10 dollarga sotib olamiz va 1 dollar daxod beradi. O'pishi 3 marta sotib olsak bo'ladi. Ya'ni PV1 tarifidan bizga bitta yomon xabar bor, ko'rishingiz mumkin. Eng arzon, ya'ni 76 dollarlik tarifi qolmadi, uje hammasini sotib bo'lishdi. Ko'rishingiz mumkin, endi bizga bu tarif yo'q, uje sotib olganlar pribilini olib yuraveradi bundan buyog'iga. Ko'rishingiz mumkin, yangi tariflarni ham o'tgan videoda ko'rsatib o'tgandim. Mana men bilan hozir chegirmada ketyapti. 43 soatdan keyin bu chegirmasi tugaydi. Ya'ni 298 dollarga sotib olsak, kuniga 9.5 dollar biz pribil olishimiz mumkin. 365 kun ishlaydi deb yozgan. Ya'ni 365 kun ronda ishlab beradi deb hech kim va'da bera olmaydi. Bilasizlar, bu piramida saytlar qatoriga kiradi. Ko'rishingiz mumkin, saytdagi bu yomon xabarimiz mana mashida eng arzon 76 dollarlik tarifi sotib bo'lgan, ya'ni qolmagan. A yangilik nima desanglar, mana tepada bizda PV2 tarifi ochilgan, ya'ni yopig'ida bu mana endi, ya'ni kecha bu tarifni ochishdi. Mana bu yerda ham har xil tariflarni ko'rishingiz mumkin. Eng arzon 276 dollar bizga kuniga 11.5 dollar foyda beradi. O'pishi 730 kun ishlaydi deb ko'rsatib qo'ygan. Aytib o'tganimdek, 730 kun ishlaydi deb hech kim va'da bera olmaydi. Bu piramida sayt bizga 3 oy ishlab bersa ham, men yaxshigina foydaga chiqishimiz mumkin. Ya'ni 10 kunda 110 dollar ishlasak, 1 oyda 300 dollardan ko'p pul ishlaymiz. 1 oy o'zida biz kiritgan sarmoyamizni qaytarib olishimiz mumkin. Demak, sayt ishlayotganiga 2 oydan oshdi, pastda 2.5 oydan ham oshib qoldi. Bu yerda ham o'zingizga ma'qul kelgan tarifni ko'rishingiz mumkin. Mana yangiligimiz
gapimiz shu edi, ya'ni PV 2 bo'limi ochildi bizda. Aytib o'tganimdek, kecha start berildi. Agar statistikaga qarasak, 2.5 oy deganda PV 2 tarifini ochishgan bo'lsa, yana sayt bizga hali ancha ishlab berish kerak, lekin aniq shuncha kun ishlab beradi deb men ham aytib bera olmayman. Endi oxirgi bo'limi bu Mi bo'limi, bu bo'lim orqali biz o'zimizni profilimiz haqida ma'lumotlar olishimiz mumkin va sarmoya kiritish, pul chiqarish bo'limlari ham shu yerda bor. Hozir sizlarga birinchi bo'lib sarmoya kiritish ko'rsatib o'taman. Buning uchun to'ldirish tugmasini ustiga bir marta bosamiz. Bu saytga faqat USDT/TRC20 hamyoni orqali sarmoya kiritsa bo'ladi. Buni qatta olamiz sizlar. Bemalol Binance Payeer Trust Wallet hamyonidan olsanglar bo'ladi. Mana bu yerda galochka turish kerak. Tasdiqlash tugmasini ustiga bir marta bosamiz. Bu saytga minimalni $10 boshlab sarmoya kiritsa bo'ladi. Sarmoya kiritish uchun bu yoqqa summani yozamiz. Masalan, 500 yozib, yana bir marta tasdiqlash tugmasini bossak, bizga USDT/TRC20 manzilini beradi. Xuddi o'sha manzilni kopirovatib qolib, o'sha manzilga sarmoya kiritib, keyin saytga qaytib o'tsak, uzog'i 5-10 daqiqalarning ichida bizning balansimizga pullar kelib tushadi. Keyin bemalol tariflarni sotib olsak bo'ladi. Endi puli chiqa qanaqa bo'ladi desanglar, buning uchun mana olib tashlash tugmasining ustiga bir marta bosasizlar va xuddi shu bo'lim orqali bizga pul yetsa bo'ladi. Bu yerdan ham USDT'ni tanlab o'tamiz. Tasdiqlash tugmasining ustiga bir marta bossak, bizga xuddi shuna qoyna ochiladi. Ya'ni bu saytdan dushanbadan jumagacha pul yetsa bo'ladi 9:00 dan 18:00 gacha. Общий bizani zayevkamiz 72 soat ichida ko'rib chiqiladi va bizani hamyonlarimizga tushirib beriladi. Bu saytdan minimalni $20 boshlab bizga pul yetsa bo'ladi. Biz bugungi videoda yana $57 yetib o'tamiz. Ya'ni o'tgan hafta $51, bu hafta $57. Уже oradan 7 kun o'tdi, yana biz $57 ishladik. Birinchi qatorga USDT manzilimiz yozib qoldiramiz. Buni saqlant qilib o'tish kerak. Birinchi pul yetayotganingizda sizlardan saqlant qilishingizni so'raydi. Bu vobshe oson. Oxirgi qatorga biz saytdagi parolimizni yozib qoldiramiz. Mana parol yozganimizdan keyin olib tashlash tugmasini ustiga bir marta bossak, bizga hozir galochka chiqib kelish kerak. Mana yuborish muvaffaqiyati degan yozuv chiqardi va bizga yetgan pullar balansimizdan chiqib ketdi. 72 soat ichida ko'rib chiqib, bizani hamyonlarimizga pullarni tashib berishadi. Endi statistikalarni qattan olamiz desanglar, mana rekordni to'ldirish bo'limi orqali sizlar o'zingizlarni sarmoya kiritgan istoriyalarni ko'rib borishingiz mumkin. Men 2-oy 17 sana kuni bu saytga $63 sarmoya kiritganman va undan keyin haligacha bu saytga $1 ham sarmoya kiritmaganman. O'shandan beri faqat pul yechib yotaman. Pul yechgan istoriyalarimizni qattan ko'ramiz desanglar, mana yozuvni olib tashlash bo'limiga kirib, sizlar o'zingizlarni pul yechgan istoriyalarni ko'rib borishingiz mumkin. Mana men 2-chi pul yechganim o'zidayoq mana kiritgan sarmoyamni chiqarib olganman va bu yog'iga polni foydaga ishlab kelyapman, ya'ni $49, $64, $53, $57, bular hammasi foydaga kiradi. Ya'ni ko'rishingiz mumkin, pastda $200dan oshiq bu saytdan men foyda qilganman. Agar birinchi video chiqqanda o'shanda sarmoya kiritib pul ishlash boshlaganlar uchun hozirda yana $100-$150 foydaga chiqishgan. Demak, ko'rib turganingizdek, sayt hali ham bizga ishlab beradi. Otta xolasizlar sizlar ham kirib pul ishlashingiz mumkin, xolamasizlar yo'q, buni hammasi o'zingizlarga bog'liq. Demak, hali ham sayt to'layotdim yo'qmi bilmoqchi bo'lsangiz, Telegram kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar. Pullar kelib tushishi bilan men screenshotlarini Telegram kanalimga tashab qo'yaman. Telegram kanalim silkasi opisaniyada va zakreplyonniy kommentariyada bo'ladi. Mana ko'rib turganingizdek, bugungi videoyimiz shulardan iborat edi. Agar kimga bu sayt qiziq bo'lsa, sayt silkasi opisaniyada va zakreplyonniy kommentariyada bo'ladi. O'tib sizlar ham bemalol pul ishlashingiz mumkin. Demak, videoni boshida aytib o'tganimdek, bu videoda ham konkurs bor. Konkursda qatnashish uchun sizlar YouTube kanalimizga obuna bo'lgan bo'lishingiz kerak va shu videoga like bosgan bo'lishingiz kerak va kommentariya yozishingiz kerak. Demak, hammaga omad, keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'linglar.